Tak, hamaga yana bir bor assalomu alaykum do'stlar. Va yana keyingi darsga yetib keldik. Tog'a hech qayerga ketgan yo'q, tog'a bilan aloqada. Demak, biz hozir kripto bozorga o'tamiz. Ya'ni kim kripto bozor uchun hammasini tushunib yetsizlar. Agarda kimda-kim birinchi va ikkinchi darsliklarni ko'rmagan bo'lsa, unda birinchi, ikkinchi darsliklarni ko'rishingizni maslahat beraman do'stlar. Xo'p, endi kripto bozor haqida gaplashamiz. U nima, qanday vujudga keldi? Bir inson aynan sistemaning xavfsizligini, ya'ni xavfli ekanligini bilib turib, shuni xavfsiz tarmoq sifatida yaratishga qaror qiladi. Uni ismi Satoshi Nakamoto. Hamma uni Satoshi Nakamoto deb aytadi, lekin o'zini shunaqa, endi uni nickname yoki ismi hech kim bilmaydi, lekin o'rtacha holatda yoshi kattaroq odam, aynan o'sha Yapon yoki Koreya tomonlardan degan fikr bor. Aynan uni kimligini hech kim bilmaydi. Sababi, buni ham tushuntirib ketaman. Aynan u sistema yaratdi. Ya'ni kim bir onlayn kashlok yaratdi. Aynan o'sha kashlok orqali Bitcoin yaratdi, o'zini tokenlarini yaratdi. Token nima? Bu bir pul birligi. Esingizda bo'lsa, birinchi darsda aytib o'tgandim. Aynan shohlar, ya'ni podshohlar o'zlarini pul birliklarini yaratgandilar. Qanaqadir tanga bo'lardi, o'rtasida teshigi bo'lardi, to'r burchak teshigi yoki boshqasi bo'lardi. Keyin esa pul birliklari yaratildi. Ya'ni kim qog'oz, kattaroq to'r burchak stilda, qog'ozlar pullar bo'lardi. Xo'p, aynan u ham o'zini kripto bozorda kripto coinini yaratdi. Ya'ni kim mana bunda Bitcoin yaratdi. Aynan shu bir dona Bitcoin esa 100 million satoshi deb belgiladi do'stlar. Bir daqiqa. Xo'p, davom etamiz. Bir dona Bitcoin 100 million satoshini tashkil etadi. Bu degani hozirda $22,000 degani. $22,000 bir dona Bitcoin narxi, lekin bu 100 million satoshi hech qachon o'zgarmaydi, lekin dollarga nisbatan doim o'zgaradi. Chunki bu bozorda doim grafik bor, tepaga pastga yurib turadi do'stlar. Xo'p, mana shunday holat. Demak, biz kripto bozorga keldik. Bundan yaratilishdan maqsad nima edi? Aynan sistemning bezopasnostini o'zi uchun insonlar ta'minlash uchun. Ya'ni, agarda siz o'zingizni, pulingizni aytaylik, bankka qo'yadigan bo'lsangiz, aynan bankka qo'yadigan bo'lsangiz, bu juda ham xavfli bo'ladi. Sizni kartangizda bor summani, masalan, kartangizda qancha summa bo'lsa, qancha kartangizdan pul chiqardingiz, unga qancha pul kirib keldi, qancha summasi ichida bor, qayerdan keldi bu summa, qayerga chiqdi, hammasini aynan shu bank tekshirib turardi. Asosiysi, bu xavfli edi. Ya'ni kim agarda banklar inflyatsiyaga uchraydigan bo'lsa, ya'ni kim davlat inflyatsiyaga uchragan bo'lsa, banklar ham xuddi shunday holatda bo'ladi, sizlarning pulingizlar ishonchsiz bo'lib qoladi. Keyin nima qilishingizni bilmay qolasizlar. Xuddi shunday holatda kripto bozor ham mana shu inflyatsiyani o'zidan olib qochish edi. Asosiy maqsad kripto bozorni davlatlarda bo'ladigan mana bu pul sinishi, inflyatsiyadan olib qochish edi. Lekin ozgincha bo'lsa ham bu yerga ta'siri bor. Chunki bu yerda dollar pul birligiga asoslangan edi. Va buni xavfsizligini ta'minlash asosiy maqsad bo'lganligi sababli blockchain degan narsa bor. Bu nima degani? Aynan bir nechta bloklardan iborat bo'lgan bloklar zanjiri degani. Bu nima? Informatsiyangizni shu darajada xavfsizki, bu informatsiyangizni hech kim o'g'irlay olmaydi. Ya'ni kim sizni tarixingiz, kimga pul jo'natgansiz, qayerdan sizga pul kelib tushgan, hisobingizda qancha pul bor, hech kim uni vizlamat qila olmaydi. Hech qaysi davlat organlari, FBR bo'ladimi, FSB bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, hech kim aynan kripto bozorga joylashtirilgan blockchain xavfsizlik tizimini hech kim shunchaki buzib o'ta olmaydi. Aynan buni Bitcoin deydik yoki kripto bozorning ichini izlamat qilish uchun hakerlarda eng kamda bitta kompyuterni protsessori, ikki xonalik uy to'la kompyuter protsessori bo'lishi kerak degan. Yani, tasavvur qiling, shunchalik katta protsessor qanaqa bo'lishi kerak. Xo'p, juda ham qiyin kripto bozorni hakerlar hujum uchrashi. Xo'p, demak, unga dostup yo'q. Tushundinglar? Aynan kripto bozorni boshqarishga hech kimga dostup yo'q, hech qaysi davlat, hech qaysi korxona, hech qaysi biznesmen, nimaga? Hech kimga qaram emas. Kripto bozor hech kimga qaram emas. Faqatgina kripto bozor Satoshi Nakamotoga, mana shu odamchaga qaram.
Sababi bu odamchani kimligini hech kim bilmaydi. Bu o'zini yashirishdan asosiy maqsadi ham shundan iborat edi. Keyinchalik agarda hozir buni kimligini biladigan bo'lsa, hamma organ, hamma davlatlar, hamma mafiyozlar buni nima desam qo'lga kiritishni xohlaydi. Chunki aynan polni kripto bozor buni qo'lida desak ham bo'ladi do'stlar. Nimaga bu buni shunchalik xavfsiz qilib yaratdi? Sababi bir do'stiga Twitter orqali yozishganda ismi yo'q, qanaqadir qalloblik ish qilib qo'yadi, ya'ni kim pul yo'q, bu yo'q deydi, shunda xavfsizligini oshirishga urinadi. Ya'ni kim o'sha pulni olib qo'ymoqchi bo'ladi bir do'sti Twitterda tanishgan do'sti. Keyinchalik esa buni hech kim hozirda hech kim bilmaydi to'g'risi kimligini. Keyinchalik bilishimiz mumkin, lekin bilmadi to'g'risi. Demak, bu alohida o'ziga birjaviy fond bozor yaratdi desak ham bo'ladi, aynan kripto bozor. Bitcoin bu aynan kripto bozorning otasi bo'lganligi sababli bizda altcoinlar bor. Altcoin degani bu Bitcoin katta tanga deb hisoblaydigan bo'lsak, altcoinlar bu kichik tangachalar. Masalan, bir Bitcoin 22 ming bo'ladigan bo'lsa, deylik, Bitcoinimiz dollar deylik. Dollar 100 dollar Bitcoin bo'ladigan bo'lsa, altcoinlar bu 1 dollar, 2 dollar, 50 dollar, 20 dollarlar yoki sentliklar, mana bunaqa narsalar. Tushundingizmi? Demak, katta tillo, deylik, katta bir tillo va kichik-kichik tillolar, serebro yoki oddiy metallar, mana shu bosqichni bosqich pasayib ketadigan holatda tasavvur qilib tushunsangizlar bo'ladi do'stlar. Xo'p, altcoin deyiladi, kichik-kichik tokenlar, yangi tokenlar, ularni sizlar ham o'zlaringiz ham brokerlik ana qilib, o'zingizlardan tokenlarga asos qo'ysangizlar bo'ladi, hozir shunaqa narsa bor. Bu uchun anchagina milliard abarot bo'lish kerak sizlarni tokenlaringizda. Xo'p. Demak, biz kripto bozorini tushundik. Uni asosiy maqsadi birinchi o'rinda juda ham xavfsiz, ikkinchi o'rinda nimaga xavfsiz? Hech qaysi davlat organlari hech kim uni izlamat qila olmaydi, istoriyasi hech kim ko'ra olmaydi. Shu tomoni 3-uchinchi o'rinda esa nimaga ko'pchilik kripto bozordan foydalanadi? Juda ko'pchilikni pullarini o'g'irlash, ularni yechib olish pulni kirgizish, asosan darknet foydalanuvchilari bundan foydalanadi. Ya'ni kripto bozordan. Bu nima degan darknet deganda hammamiz bilamiz, qora hakerlar. Ya'ni kim qallob ishlarni yuritadigan insonlar, kimdir ochiq odam aytaman, kimdir nimadir kasakas qilish, yomon odamlarni o'g'irlash yoki o'limga mahkum qilish yoki qora dori, qurol yaroq boshqalar bilan aynan shu darknet foydalanuvchilari kripto bozordan foydalanadi. Sababi u yerda pullarni kirdi chiqdisini hech kim tekshira olmaydi. Shuning hisobiga hamma kripto bozorga o'zini uradi, lekin juda ham xavfli. Juda ham xavfli. Sababi hozirda juda ko'pchilikka shu narsa yozishyapti, tipa mana zo'r broker biz siz oyiga mamjadan pul tikib turib, bir necha ming dollar qolishingiz mumkin deb, mana o'zim birinchi tanishlarimni ham hatto 15 ming, 20 ming dollarlar pullarini chop ketishyapti. Sababi ular pulni qaytara olmaydi, chunki bu kripto bozorda boyatganimda hech kimga bo'yin egmaydi. Shundaylar degan umiddaman. Shuni hisobiga hech kimga ishonmanglar, o'zlaringiz kirsanglar bo'ladi do'stlar. Lekin hech kimni yordamsiz ishonchli prilojeniyalar, applikatsiyalar orqali kiringlar do'stlar, boshqasiga e'tibor bermanglar va ishlamanglar. Ya'ni kim ishonmanglar. Xo'p, bu kripto bozor edi bugungi mavzumiz do'stlar. Xo'p, qanaqadir savollaringiz bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringlar, like bosish sizlardan chiqmasin. Albatta, ma'lumotim yoqqan bo'lsa, podcast chiqmaganlar hali ham podcast chiqaringlar va do'stlaringizga ulashish sizlardan chiqmasin va keyingi videoda ko'rishamiz do'stlar. Sizlar bilan to'g'ri aloqada edim.